Biron yoqqa boraylik. Qayoqqa? Nima uchun? Biron yoqqa. Uzoq uzoqlarga. Bilasanmi? Aytishlaricha, dalani narigi yog'ida bitta tepalik bormish. O'sha tepalikka judayam chiqqim kelyapti. Tog'u dasht, gulzor bog'lar, birga o'tgan yillarim, ovlagan ohularim, qirg'ovul qunduzlarim, eslatar bir nozanin chun chekkan